Kim ko'rib dur? Respublika tanlovi sovrindorlari Umidjon va Uyg'unjon To'xtasinovlar ijro etadi. Sahnada O'zbekiston xalq ustasi Sirojiddin Rahmatullayev. Dono xalqimizda hunar, hunardan unar degan naql bor. Lekin hayotda shunday ekanki, hunar o'z-o'zidan unib ketavermas ekan. Qachonki kimdir hunarmandning boshini silasa, uning yo'lini ochib bersa, shundagina hunardan unar ekan. Bugun yurtimizda hunarmandlar uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Biz hunarimiz sirlarini asrab-avaylab yoshlarga yetkazamiz. Yangi-yangi shogirdlar tarbiyalaymiz. Davlatimizning tadbirkorlarga
Hunar ahliga ko'rsatayotgan yaxshiliklariga faqat yaxshilik bilan javob qaytaramiz.